Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tünke torusta ketiyatrodu sıfatlarımız devam ettiremiz. Bizde davolanış jarayonida tinkada bo'ladigan, kuzatiladigan holatlar to'g'risida ikki ozim to'xtab o'tib ketamiz. Xo'sh, mana davolanish holat bizdagi ketadigan protseslar to'g'risida ko'p ma'lumotlar berib o'tib ketganmiz. Ya'ni buni jarayonlar deb nomlaganmiz, juda katta ma'lumotlar berib o'tib ketganmiz. Bunda shunday holatki, insonda, bizda kelganda insonda holat qanday ketiladi? Birinchi kelgan odam xudo xohlasa, birinchi bo'lib bir umrga qon ko'pirishlik, ya'ni davleniyani qon ko'pirishlik, hayvoniy quvvat. O'shundan qutiladi inshaalloh bir umrga. Ya'ni miyalarda tomirlar yorilib olamni o'tib ketibdi degan gaplar bo'ladi-yu. O'sha narsalar xudo xohlasa lekin insonda bo'lmaydi. Bir marta bizda muolajalarda qatnashligi bilan xudo xohlasa o'sha narsalardan qutiladi. Endi keyin qon tozalanish holatlari bir 3 kun. Endi virus har xil nimalardan bo'ladigan bo'lsa, unga holatiga qarab butun organizm, kletkalar, butun tanaga tarqalib ketgan, butun bez hujayralarda tarqalib ketgan zahalarda chiqib ketishligi bay bo'ladi. Lekin jigarda o'zini holatini, chimcha tiqilinch holatlaridan qutulib olishga xudo xolasa 3 kunimiz kifoya qiladi. Keyin rak hujayralari insonda bez hujayralari da funksional buzilishlarga 1 kundan 21 kungacha deymiz. Ko'proq 21 kundan 1 oygacha ko'proq saqlaymiz. Qatnashlikni taklif qilamiz. Bu endi nimaga deyiladigan bo'lsa, haligi insondagi holatlar funksional buzilishga sabab bo'lib turgan narsalardan qutulib olishligi. Xo'sh. Endi bunday holatda masalan tiqtilgan, bunday holatlari bo'ladigan bo'lsa, albatta 3 qaytov hech yo'q bo'lmadi deganda 3 qaytov bo'lishligi kerak. Xuddi shunday 1 oy 1 oylikdan 3 qaytov bo'lishligi kerak. Yo bo'lmasa undan ham ko'proq. Ya'ni funksional buzilishlik mana bitta nimamizda ham nima? Hammasi ketdi, bitta bezi qoldi. Unda nima funksional buzilishda analiz olinib, boshqa bo'laklar qilinib turib, haligi joyda rivojlanish bo'lib ketib qolgan. O'shunday holatlarda hech yo'q 3 marta o'rtani uzmasdan qatnashligi, o'rtani uzib 1 oy 1 oyda 1.5 oydan dam olib turib qatnashligi xudo xolasa maqsadga muvofiq. 3 marta yo 5 marta holatga qaraladi. Keyin insonda organizmda ketadigan holat, jarayonlar, qon sistemalaridan keyin asab sistemalari boshlanadi. Bizda qanday? Boshdan to oyoqqa qarab ketilinadi. Boshdan oyoqqa qarab ketilinadi. Bu qanday deyiladigan bo'lsa, asab sistemasi markazdan shaxobchalarga intilish, ya'ni botmonlab bergani misqollab olinishligi. Ya'ni misqollab deganimiz qanday bo'ladi? Deyiladigan bo'lsa, asab sistemasida katta bir nagruzka bor. Yo miya, yo biror bir nimada qattiq urungan haligi joyda qon qatishligimi, boshqa bir yo funksional buzilishmi, nima bo'lsa ham bor. Endi haligi narsa qayerdan ketadi deyiladigan bo'lsa, u asab sistemasidan chiqib etga, ya'ni go'shtga tarqalib, go'shtdan qon kapillarlari so'rib olib ketadi. U tepadan, markazdan pastga qarab, to oyoqqacha qarab ketilaveradi. O'shuning uchun ozgina oldinroq, 1 kun, 2 kun oldinroq jarayonda aytib ketishimizga ham sabab shuki, ertaga bunaqa holat majlisdan o'tar ekan, yura, yo bunday holatlar deb holatlarini aytib ketishligimizga ham sabab nima desa, bu kasallikda yurish holatlarini tiniq kuzatib ketishligimiz.
asab sistemalari o'shunday holatlarda tozalanib bo'linganda keyin oxiri tozalanadigani tinka bo'ladi, quyosh chiganlari. Endi bunda qanday, qaysi holatlardan qanday kuzatilinadi deyiladigan bo'lsa, haligi mana navasi birliklarga men bugun javob beryapsiz-ku. Kecha tinkadan o'tib oldi. O'shinga keyin bugun mana Xudo xolasa xursandchilik bilan javob beryapmiz. Nimaga? Kecha tinkadan tushib oldi. Tinkadan o'tib olgandan keyin holatlar yaxshi. Qizim, holatlaringiz nima bo'ldi? Ayting, bunaqa-bunaqa holatlar bo'ldimi desam, ha? Masha qurib, tinkam qurib, g'alati bo'lib deb hali gapiryapti-da hisobda o'zini. Bu qizimiz yarim o'zbekcha, yarim o'rischa qilib bo'layotgan holatlarini. Bu tinka bizda oxirida tozalanadi. Tinkadan jarayon o'tayotganda hali insonda nima bo'ladi? Holsizlanish, quvvatsizlanish. Hozirgi aytganimizdek chanqash holatlari tinkam quriyapti deb. Keyin ancha muncha hali insonda behol holatlari oldin kuzatilmagan narsa asha tinkadan o'tayotganda kuzatilinadi. Endi shu jarayonlarda shunisi bizga yaxshiki, tez u narsa yaxshi bo'ladi. Adashmasam u qizimizda bir haftadan oshiroqda yaxshi bo'ldi. Chunki boshdan yurak u tinka bu sistemaga, bosh miyadan bu sistemaga berishlik yurakda ozgina nimalayam bor edi nuqson. Xudoga shukr, u narsalardan ham Xudo xolasa bartaraf bo'lib qutulib qolyapti inshaalloh. Bu nima deyiladigan bo'lsa, ko'proq vaqt yerda turib qolganligi sabab o'zi miyadan berish jarayon asosan yurak atroflariga edi. O'shini evaziga bir haftadan ko'proq tinkada turib qolindi. Endi qolgan kasallarimizda qancha bo'ladi desa, 3 kun, 5 kun, 1 haftagacha shu hozirgi aytganimizdek holatlar kuzatilinadi. Albatta bu yerda og'rig'i bilan ham. Picha og'riq holatlari. Keyin picha yursa xarsillab qolish. Voy, nafasim qisyapti dedi-yu, xuddi o'shinday bo'ldi. Menda unaqa kasallik yo'q edi deb qo'yadi. Endi shu oxirgi paytda manaqa bo'lyapti dedi. Bu o'sha tinkadan o'tish jarayonlari edi. Bu narsa aytganimizdek 1 kun, 5 kun, 7 kun, 1 haftagacha o'tib ketilindimi? Inshaalloh haligi inson haligi narsadan musaffo bo'ladi. Bu tinkani tozalanishligi haligi insonda keyin immunitet bemalol bosh miya hamma quvvatni yig'ib turib, mayda-chuyda kasalliklarga osongina tashlab hal qilib qo'yaveradi. Haligi insonda og'ir, nihoyaga bir surunkali kasalliklar bo'lmaydi. Endi bizda bosqichma-bosqich yaxshi bo'ladi. Har bitta bosqichida tinkadan o'tish holat jarayonlar kuzatiladi. Har bitta bosqichida kuzatiladi. Bittasida bo'lib, qolganida to'xtab qolmas. Endi tinkadan o'tgandan keyin biyalar tozalanib bo'lgandan keyin oxiri bizda kuzatiladigan narsa nima deyiladigan bo'lsa, ko'z, quloq. Ayniqsa asosan ko'z sistemalari. Quloq eshitadi ham, ochiladi ham Xudo xolasa o'rtadagi holatlarda. Lekin ko'zlikiga eng oxiri vaqt. Ya'ni aytganimizdek, ko'z asab sistemasidan boshqaruvi shunday olingan bo'lsa, asab arqa miya bo'ladiganmi, ko'z bo'ladigan bo'lsa, o'rtada masofa. Huddaliga bir nima deymiz, katta bir polvonga qo'lining uchidan bunday qilib toshni ko'tar degan bilan tengda bu narsa. Ko'z sistemasini tozalanish. O'shuning uchun bosh miya hamma yo'qni tinni qilib olgandan keyin hamma quvvatni ko'zga tashlab turib, keyin ko'zda jarayon qattiq bo'ladi. Xudo xohlasa, o'shundan keyin ko'zdagi holatdan qutulinadi. Inshaalloh, masalan, ko'zoynak tashlash, boshqa bo'laylarimizga ham mana qancha vaqtlar ketyapti. O'sha narsalardan qutulib, Xudo xolasa, inson darddan musaffo bo'lib ketinadi. Bizda qaytib aytganimizdek fasllar davomida, ya'ni fasldagi qanday bo'ladi deilsa, olingan ukol, dori, bir qandaydir boshqa bir davolanish uslubiyatlari haligi vaqtinchalik holatlaridan o'sha paytda fasl almashayotganda bosh miya qumsaydida berashi narsani deydi. O'shinda bir qator kasalligini ushlab oladi.
O'shuning uchun 3 ta fasl kelishli deganimiz nima deyiladigan bo'lsa, 3 ta fasl haligini qumsaganda keldi, 3 kun bo'lsa ham turildi. Bo'ldi, haligi insonda haligi narsani so'rash holatlari bo'lmaydi. Bosh miya. Nima? Joy-joyga. 3 tadan keyin haligi narsani qumsash holati bo'lmaydi. O'shuning uchun fasllar deganimiz shu. Endi hamma jarayonlarimizdan o'tib bo'lgan odam organizm tinniq holatda ishlaydi. Masalan, de olinadigan bo'lsam, de kasal holatda boshdagi yurak qismidagi, bel qismidagi, oyoq qismidagi biz biror joyni ushlamaymiz, lekin shunday holatlarini tashxizini kasalligiga qarab atamiz. Maytizami de holat, maytizami naqa holat bo'ladi, maytizami naqa